Klassika Fanta zavqi bilan to'qnashganda u paydo bo'ladi. Mazzali sermeva yangi Fanta Dushess. Fanta uslubidagi Dushessni tatib ko'ring. Xohlaysanmi? Mana o'rtoqlar, bugun bizda yangi выпуск, yangi yo'nalish. Bugun biz komandam o'yinchilariga prank qilamiz. Bu prank bo'yicha mana o'z ishini ustasi bitta bolalarni chaqirib, hammasiga reklamaga deb aldingiz. Birinchi bu bizga MD keladi. MDni hozir aldashimizdan ko'rasizlar. Biz o'ljamizni reklama olish uchun lokatsiyaga chaqirdik. Hasilimiz ishonchli bo'lishi uchun qo'liga pul ham berdik. O'ljamizdan birinchi bo'lib hech qanday emblemasi yo'q mayka va naskini reklama qilishini so'radik. Uni reklama qilib bo'lgach, ikkita aktyorimiz borib, uni salgina jig'iga tegishga harakat qilib ko'rishadi. 3-etapda undan mumkin bo'lmagan sayt o'yinlarni reklama qilishini so'radik. Keyin nima bo'lganini topib ko'rib olasiz. Mashitda ovoramiz yoki? Anodek yoki ssenariy unchalik yo'q, mashitda to'g'rilab o'zimizni nadir qilamiz. Naskida yugurib berasiz-da, chunki bu sifat edi. Biza sifatini ko'rsatib berishimiz kerak. MDni yarim soat davomida aspalda naski bilan yugurishga majbur qildik. Va всё. Mana hozir Muhammad 5 krok yugurib keldi bizning naskida. Ertalabki razminka qildik. Aha. Endi poliga o'tamiz. Qalay, hissiyotlar qalay bo'ldi? Bu naski sizga yoqdimi? Da, turishi ham chotki, такой stilniy, ranglari ham. Faqat mamnuqqa kulib, aniq gapirmay, как будто izdevательство bo'lib qoldi-da. Ko'rdinglar, hech narsa qilmadi. Hachab даже bittadan ipi ham chiqib qolmadi. Yirtilib qolibdi ozgina. Hozir o'shanda 10 ta krokka chidamayapti-da bu naski, ha? Endi o'zingiz maqtab madordoring. Qat'iy kulmasdan taka, serios. Ko'rdinglar, 5 krok yugurdim, nasiga hech bola qilmadi, даже bittadan ipi ham chiqib qolmadi. Polada ham bemalol yugurib o'ynab beraman, menimcha. Ranglari ham. Biz butsa mana shuni futbol o'ynasa ham bo'ladi. Da, bo'ladi. Kulmasdan ayting-da, izdevательство qilib. Ha. Biz butsa futbol o'ynasa bo'ladi mana shunda. Da, mashina ham o'ynasa bo'ladi. O'rtoqlar, bu naskilarni faqatgina O'zbek shopdan xarid qilsanglar bo'ladi. Hozir sizlarga ikkinchi tovarimizni ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bu bizning ikkinchi tovarimiz, bu yangi tovarlar. Hozir bu maykalarning ham sifatini Muhammad sizlarga ko'rsatib beradi. Muhammad, Hozir orqada mana MDni prikol qilishyapti. Bu bizning ikkita aktyorimiz borib maksimal meroga tegish harakat qiladi. Birinchi yomon gapiradi, keyin tanib qoladi, komandaga qarab qo'shilsa bo'ladi deydi. Keyin yana u yo'q degandan keyin yana mero o'ynaydi. Ketdi. Bu yerda bitta narsa MDni jahlini chiqarib juda qiyin-da. U uncha-munchaga mana musor oldida gapiryapman. Uncha-munchaga jahli chiqmaydi. Ko'rinmaydi. Musor olmas ekansan, gapiryapman sen. Mana mashtaqa musorlar bor, shaharga qo'yib qo'yganmiz. Sarana nomidan kelsa 0% keladi. assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bu bizning ikkinchi tovarimiz, bu yangi tovarlar. Hozir bu maykalarning ham sifatini Muhammad sizlarga ko'rsatib beradi. Kiyib nimalashim kerak emasmi? Yo, brat, bunga ssenariy qilmaganmiz-da. Nimadir qilib maqtab berishingiz kerak endi. Ajimang qilib berasizmi? Endi siz futbolchisiz-ku, qanaqadir sport tryuklarni terlamaydi-da bu. Mana keka olasiz. Qattiq yumshoq joyga sal otib beradi. Mana o'tdi aka. Mana shunga bitta otib bersangiz qanaqa bo'ladi? Qarang, mana bunaqa через sepasiz, например. Hozir kopto yo'q deb bizada. Montajda o'zimiz rasmlarga obloshkaga qo'yamiz-da. Shunaqa tepib bersangiz aka. Mana hozir Muhammad maykani kiydi, hozirgi sifatini ko'rsatib beramiz. Qalay bu qulayligini aytib bering. Yaxshimi, qulaymi? Qulayda, очень qulay. Bitta o'zingiz she'rga o'xshaydigan nimadir qilib olsangiz ham bo'ladi. She'r to'qib olsangiz ham bo'ladi. She'r. Ha, ketdi. Kiydi, qalay, gapirib bering. Chotki, такой спортивный, особенно mam. Gapiring, keslar, gapiring. Turish chotki, anu maykalarda bo'ladi. Noqulaylik, bir joy qishda bunaqa narsa yo'q ekan bunda. Sizlar nimadir kiysanglar ham chotki turadi. Hozir kiyib ko'rdim. Sizlar nimadir kiyganlarda ham ichida yo'q deb bilinmay turadi. Yo'tilmaydi, cho'zilmaydi, qismaydi odamni, xosligi sifatini ko'rsatib beradi. Hozir bizda bitta muammo,
nariyoq qo'ygan kameramizga ular ko'rinmayapti, sababi ular sal chaproq o'tib ketib qoldi. Operatorga telefon qilsa, operator telefonni olmayapti, polotga qo'yib qo'ygan. Hozir endi bitta variantimiz bor, kamerani joyini o'zgartirish. Endi vряд ли ko'rib qolmasin, ko'rib qolsa hammasi minus ketadi. Hozir mana aktyorlar ketadi. Oh my god. Oy. Nima ekan aka? Reklama olishimiz mumkinmi? Qanaqa reklama aka? G'alati ekan. Maykani aka, Maykani reklamasi. Makani reklamasi shunaqa olasizlarmi aka? Odam o'tadigan joyda shunaqa ish qolsin. G'alati emasmi? O'g'il bolamiz aka, o'g'il bolamiz. Sardor degan tanishiyu bu aytgancha. Ha, aka, samleningiz bormi? Yo, просто bu ham erkak kishi, ot kiyib olgan erkak kishisiz, qiz bola yo'qotdi. Ha, aka, bu odam o'tayotgan tayyor kishi o'tiribdi. G'alati emasmi aka, qotgan ishchilar? Xo'p, nima xizalab tashasiz? Xizalanishini qotdi aka, mana shu. Xizali emas aka, bu yerda siz faqat xizalarga o'xshaysiz. Yo'q, aka, g'irt xizalanishini. Aka, mikrofon taqing. Ovoramiz, e'tibor qiling, bu fanatlar mana shunaqa o'tib ketaveradi. Aka, komandada o'ynaysizlar siz ham. Hammasi. 14 yoshli jiyanim ham shu ish qilmaydi, ishonasizmi? Nima qilmaydi? 14 yoshli jiyanim ham shunaqa ish bilan shug'ullanmaydi. Ha, jiyaningiz zo'r ekan aka. Qanaqa kirsa bo'ladi aka, komandada shug'ullanib boradi. Aka, mana shu to'g'ri borasiz metroga, o'shda faqat deb paxta kormi? Yaxshi bilaman, aka, qatsini yo'q. Hozir xizalab tashab endi paxta qo'yasiz, aka. Aka, maykada turing. Ha, maykada tushmayman. Yo'q, aka, maykada tushsangizchi, aka. Qoching. Aka, maykada tushing. Kiyib o'tirmang. Da. Tushoring, nima fanatlar ekani? Ne fanatizmimiz, aka, naturi fanatizmimiz. Qani? Aka, faqat tapchikam tushmasin bo'ldi. Mana bunaqa, ko'chalar. Da, aka, o'xshaydi. Reklamchikka xos ko'chada fanatlar ham. Ko'chada fanatlar ham bor ekan, bizning reklamchiklarni. Nishon berdi, aka. Komanda anavi gaplashadi. Kim? Cheklanning. Sardor akammi? Abjabor. Nishon aka, reklama edi. Shu ular gaplashadi. Aka, 100 dollar beraman shu ishga, qilmang. Bering. Bo'ldi, kartingizni tashlaolaman. Yo, menga emas, bo'lay bilan. Bo'lay tashlavering. 100 dollar beraman shu ishga, qilmang, faqat videoga tushib berasiz-da, men bu ish bilan shug'ullanmayman. Qanaqa kirsa bo'ladi? Xo'p, nima xohlayapsiz, bo'ldi? Komandaga kirmoqchiman. Videomiz просто. Jiyanimni kirgizmoqchiman komandaga. Kim meni olmasaydi. Bo'lmaydi akalar, biza voshshe umuman aloqamiz yo'q. Yo'q, aka, lekin Odam olishga. Mana bitta hozir sakrab ko'ramiz, lekin yarashmayapti biz. Xo'p. Bolalar, iltimos. Aka, davay birga bir turing men bilan. Mishat qilmanglar, bolalar, iltimos. Syomka olamiz, bolalar. Aka, siz bilan gaplashmayapman. Xo'p, men chaqirganman reklamaga. Aka, nima bilan gaplasha olinglar? Agar ishinglar bo'lsa, sizlar ham pulini to'lab chaqira olinglar. Yo'q, aka, Men pul to'lab turibman, aka. Kodolma 100 dollar beraman, reklama qildiramiz. Aqlingiz yetsa qildiring, aka. Men farqi. Просто men hozir vaqtimni olmaylar. Aka, tanishimiz ekan, просто ko'chada yurib. Aka, tanishingizmi? Yo'q, bo'la qo'yaringlar. Tanishingiz emas ekan, ha? So'kinmasdan gaplashib, Nima bo'ladi? so'kinmasdan gaplash bo'ldi. Bitta telefon Rishadda bu problema bor. Sochingizni nima unaqa qo'ygansiz, aka? Mani ishim bu. Atrofdagilarga yoqmasa, Menga o'zimga yoqatdim bo'ldi. odamlar nima deydi deysiz, to'g'rimi? Menga beravering shuni. Ko'chada olib yuribsiz. Aka, qiladigan ishlar yo'qmi? Yo'q, aka, menga beravering shuni. Yoqib qoldim. Yo'q, beramayman aka. Sumkangizni ham beravering menga. Beraymi yoq futbolkani? Yo'q. Bu o'zim. Yo'q, aka, qanaqa kirsa bo'ladi, komandaga. Aka, bizani aloqamiz yo'q, kim olish, kim olmasligi. Men olmasam. Yo'q, futbolkani bering. Bo'ldi. Futbolkan. Bo'ldi. Yo'q, olib qo'yamiz. Olib keting, Muhammadni olib keting, brat. Muhammadni olib keting. Gaplashib olamiz. Futbolkani yoqib qoldi. Yo'q. Bermayman. Beravering. Bermayman. Beravering, men o'zim olib beraman. Bering. Bering. Yo'q, bu ish halol mehnat bilan ishlaganmisiz? Beravering. Reklama qilib halol mehnat bo'ladi. Reklama qilmagan. Bo'ldi, reklama qilmaganmisiz, sizda qilasiz. Aka, reklama. Qo'yavering, Muhammad, men o'zim olib beraman. Qo'yavering, menga ishoning. Bo'ldi. Bo'ldi. Okey. Yo'q. Eshiting. Siz bilan gaplashmaymiz. Tushungan bolaga o'xshaydi. Tushungan bolaga o'xshaysiz. Hop, keling, aka. 5 minut. Yo'q, Keling, keling, aka. Ko'chada yurgan bolaga o'xshaysiz. Nima qilasiz, aka, futbolkasi olib? Yo'q, aka, bizga yoqib qoldi futbolga. Просто hozir Aka, просто reklama olmasa-da, aka. Yo'q, aka, просто bu bizani Bo'ldi, aka. Qarang, men sizlarga, aka, eshiting. Men shu bolaning nomerini beraman, o'zingizlar gaplashasiz keyin. Hozir gaplashamiz, aka. Hozir menga meshat qilinglar, iltimos. Bering futbolkani. To'lasiz bo'ling. Men beraman. To'layapman-da, aka. Menga Sardorga ham bersin bo'ldi. Aka, o'zlarini boshlari ham o'zlari gaplashmaylarmi? Yo'q, yo'q. Bermayman. Mana yoqib qoldi futbolga.
Aka, Kerak yo'q, futbolkangiz berilmaydi, aka. Nimaga Qanday berilmaydi? uchun? Просто tak berilmaydi. Menga yoqmadi qotib. Bo'ldi aka, meniki chiroyli turibdi. Nimasi yo'q? Makani reklama qilsiz bo'ldi, makida yuring ko'chada. Nimasi Yugurib yuribsiz aka, Просто tak odamlarni yoqmadi qotgan ish. Nima Futbolkangiz menga yoqib qoldi. Aytingchi nima qilmaysiz? Mana yugurib yuribsiz aka makada. Chaskida yugurib yuribsiz. Mana gaplashing sizga. Polizdan. Endi polis olib gaplashing. Bo'ldi. Uchinglar bilan ham gaplash kerak. Bo'ldi tomma senga. Ey, aka, men makingizni yechib tashlang, bo'pti. Yechib tashlang, men sizga beraman. Aka, bu meni ishim. Makingizni yechib tashlang. 5 lirani berasizmi? Bering oldin. Yechib tashlang, aka, beraman. Yechib tashlang, men beraman, aka. Kiyimni yechib Yechib tashlang, beraman. Uyalmayapsiz aka, video Uyalmasdan yechib kiydiring. Bering, hozir yechib kiya olaman sizlarga. Shundan keyin inonmas. Oldin bering, keyin ishonaman. Makani iching inonmas sizga. Qanday uchun? Strassovkasini olib qo'yish kerak. Через gaplashmay, aka, siz bilan addini gaplashing. Zo'rsan. Ota bularga Men qanaqa telefonda hal beraylik qaradi. Yo'q, bermayman endi. Endi yo'q, aka, yo'q, mayki bilan-ku. Yo'q, aka, mayki berilmaydi. Mayki berilmaydi, bo'ldi. Bizaniki mayki beruvchi. Shuni olib qo'yamiz. Oshirordinglar vallahi. Qo'yaveraymi? Qo'yamiz maykilarni. Mana shunday ketasiz. Nima aka? Ana, aka, endi normalniy bo'ldi, aka. To'xtang, aka, siz bilan tugatmadi u hali. Narsalaringizni shu ko'chada oldirib qo'yaverasizmi? Dayman shu bola bilan birga bo'lib tushasan, takribatka qildingiz-ku. MMA bilan shug'ullangansiz, men bilan shug'ullanaman. Da, men qo'yaman shu bolani. Maqsadingiz nima? Urush aka, maqsad. Birga urishinglar. Boshqa odam topinglar. Boshqa odam topinglar. Mana bola hozir endek bilmadim. Uzr deyaptilar. Mana bilmadim bola endek uzr deyaptilar. Hozir mana bashir like bosib olish kerak. Qodarga doring pulini to'layman hozir. Mana shu bola bilan agar mashina tushsangiz, qaytarib beraman. Shita aytsa, aka. Просто yurimizni deb o'ylayapsiz bilan tushudingiz-ku ko'rasiz. Tog'liga chiqqanda. Ishonmaysizmi hozir? Telefonlarni berib turing, aka. Berib turing telefonlarni. Berib turing telefonlarni. Ha, bo'ldi, aka, beraman. Turing nomma. Mayka oling. Ketmami? Beraman. Berib turing. Berib turing telefonlarni domasiga. Aka, masalan pul qilaman. Seriously to'g'rimi? Ketib ber. O'rtoqlar, videoda biza kutilmagan voqealar yuz bergani uchun buni YouTube'ga qo'ya olmadik. Opisiyaniyadagi Telegram kanaliga o'tib, to'liq videoni ko'rib olsangiz bo'ladi. Men tushaman deb o'ylamagandim. Sog' beramiz, darslik bilan mayka. Onasidan esa uyalmay qolayotgan ishingizlar. Bu короче uydagilariga $300 kelaman deb. $300 kelaman deb ketadi. Balabor bo'ladi deydi. Sezmadingmi hechni? Ya, sezdim. Qayerdan sezdingiz? Я bildim, что-то не так. Здесь сразу типа nimadir отступать qilishadi. Ну, maniki unaqa. Logично to'g'ri kelmayapti-da. Ya, normalniy joy. Bo'ldi, videoni odalit qilinglar, boshqa gaplashamiz. Yo'q, qo'yilmaydi hatto, chiqmaydi videoda. Siz bilganmidingiz? Sen bilan jim turadi bo'lasan. Ya, hayron qoldim. Boshlagan odam. Короче, rебята, bu birinchi выпуск. Endi bularni rubrikasi bo'ladi. Necha minta? 15 minta like, keyingi chiqadi, xudo xolisa. Karchi подписывайся, like bosinglar, ko'rishamiz.